Так, assalomu alaykum, sizlar bilan yana Lochin Gaming. Короче, do'stlar, sizlarga hammalaringizga rahmat. Videolarimiz konkret otilmoqda. Поддержка lar uchun hammaga kattakon rahmat. Так, do'stlar, короче, konkurs boshladik, yangilik. Konkursimiz nimadan iborat? Так, YouTube kanalimizga uchta sharti bor. YouTube kanalimizga obuna bo'lasizlar, Telegram kanalimizga obuna bo'lasizlar va bizni bilasizlar, FC Mobile Uz donat kanalimiz bor, o'sha kanalga obuna bo'lasizlar. Так, do'stlar, ajoyib hammaga g'alaba qilishlaringizni tilab qolgan bo'lardim. Sal yana hayajon bor. Har doim ishdan so'ng video olayotganim uchun charchabmanmi, hayajonlanyapmanmi o'zim ham bilmayman, lekin harakat qilyapman. Shuning uchun harakatlarimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Va bugun esa 50 ming 50 ming mana olmos go'shtini emas, mana yerda 261 turganiga e'tibor qilmanglar. Biz mana bu videoni ishlatib bo'lib olyapman, chunki salomlashish esdan chiqib ketdi. Так, hammaga приятный видео просмотров. Bam. Так, bu yerda 30 ming gold bor. 30 ming gold bor. Magazinga kiramiz. Hammasini o'chirib chiqdim, videoga tayyorgarlik ko'rganman. Так. Bu yerda bir kunda 3 mingtalik bor. Keyin 2,5 mingtaligi bor. Hali ekstra timelardan ochamiz, чётко bo'ladi. Так. Birinchi 3 mingtalikni ochib ko'ramiz. Bu 108 dan plyus bo'ladi, ha, aytgancha. Ha, ochib olaylik, keyin aytaman. Ochib olaylik. Mana o'yinchilar. Hali hozirgina profil kirgan edim, скачать qilmagan. Mana Kellini, Johan Cruyff, Davis и Ferdinand, Manchester United afsonasi. Так что boshladik. Ketdi. Endi kam tushar ekan. Dahshatli, hayajonli daqiqalar. 111 o'yinchini qarang. Ana, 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 ana. O, Xorvatiya. Центр полузащитник Manchester City. Kim edi shu? A. Kovacic. Yaxshi, birinchi open packimiz yaxshi bo'ldi. Abduqodir Husanovning yonidagi братишка. Так, bu tugadi. Bundan o'tib oldik. Keyingi points undan caselar ichidan 3000 talikni topamiz. Ye, bu yerda ham yo'q ekan-ku. Voy, Toshkentcha gapirib yubordik-ku. Так, bu yerda ham yo'q. 3000 talik yo'q ekan. Так, endi ochamiz. 106 dan 105 gacha. Так, bundan 10 ta ochishimiz kerak. Yo'q, 10 ta ochmaymiz. Bundan hozir bitta ochgan bo'lsak, mayli, 10 ta ochamiz. Hozirgi videolarni ko'raveraylikchi, hozir пока videoni qiziqroq qilib olaveraylikchi. Keyin yana videolarimizda yana kimdir mana bunaqa olmoslaring bo'lsa beringlar, mana bunaqa olmoslaringiz bo'lsa bizlarga open packga beringlar, biz ochib video olaylik хотя бы. O'zim yig'ishga qiynalib ketyapman-da. Так, kelinni tushirib beraman, lekin obunachimga. Va'da berganman. Ketdik. Mana shu yerda kim tushar ekan? Hozir ajoyib daqiqalar, hayajonli daqiqalar. Qani boshladik. Bilgan edim buni. Bitta bundan, bitta bundan ochamiz. Bo'ldi. 5 ta undan, 5 ta bundan ochamiz. Bu ikkinchisi. Marseloni tushiramiz. Qani давай. Erinmasdan ko'rib o'tiringlar. Juda qiziq open pack bo'lgan. Kelajakni ko'raman, değil mi? Hayajonli daqiqalar, extra time. Ha, ko'p bo'ldi. Mayli, Alvardo. Chiqamiz endi bundan bitta olamiz. Mana bu ikki yarimdan bitta bir zoni tushib ber endi obunachimizga. Qani давай давай. Qo'llab-quvvatlaymiz like va kommentariyalar bilan. Bilet, boya ham shu tushdi-ku bo'lakay bilan. Chiqamiz. Ballondirga kiramiz. Kiramiz, ochamiz. Так, ajoyib. Так, do'stlar, короче, videomizni mana shu yerda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Videomiz Telegram kanalimizda, shuni YouTube kanalimizda, описание sida Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizga shuni o'tib olasizlar. U yoqda kongress ketyapti. Kongress, так, nima? FC pointslar ketyapti. Birinchi o'ringa 280 FC points qilingan va undan to ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi o'ringacha 200 pointsdan FC point kirib o'tib ana qo'yinglar, qatnashinglar. Sharti uchtagina, lekin ana yutayotgan odam 10 ta, shuning uchun o'ta bemalol yutuqlarsiz avvalina. Keyingi chorshanbagacha tezroq ovozlaring, open pay qilasizlar. Biz esa buni ochamiz. Sizlar esa like bosasizlar. Так, boshlandi. Tirrancha biladi. Tushmadi. Keyingisi yana bitta undan, bitta bundan, bitta undan, bitta bundan ochaveramiz. 110dan yuqori futbolchi tushgunicha ochamiz. Qani, ketdik. Давай, поддержка lar bilan. Pepi kuchaytirsa 113 bo'ladi. Hozir magazinda 1 dollarga turibdi. Shuni sotib olsangiz ham bo'ladi. Biz bepul tushirdik Pepinni. Chiqamiz bundan. Yana Ballondirga kiramiz. Qani, ochdik. Так, aytib o'tganimdek, konkursga qatnashib, FC pointslaringizni olib olinglar, Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'linglar. Uchtagina sharti bor. FC Mobile Uz Jimbo FC 26 kanali bor, donat kanali. O'sha kanalda o'tib donat qilsalaringiz ham bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yinglar. O'sha kanal birinchisi, ikkinchisi meni kanalim va YouTube kanalim. O'sha uchta kanalga obuna bo'lib olasizlar. И FC pointslaringizni рандомный g'alaba qilgan odamga beramiz. Qani, kim tushadi? Video juda zerikarli bo'lib ketdi. Bundan tushinglar, qani, qani, qani. Va ana, наконец-то tushdi. Tushdi. Chili. E, bil. Coca-Cola. Sila Isla 109. Mayli. Bu ham kerak. Chiqamiz. Yana unga o'tamiz. 106likka. Так. Ketdik. Qani, qani? To'rtinchi tushdi. Magomedov tushdi, ozarbayjonlik. Mana tirrancha meni yedi, biladi. 3 marta tushdi. Qoyil qolasizlarmi, biladi. Kerak emas unday odamni aldamanglar-da. Tuzuk tuzuk o'yinchi beringlar. Konami ham shunday-da, biladi. Keyingisi Ballon ochamiz. Marcelo tush endi bir. Lekin birinchi videomda Dembeleni ishlaganman-da, maza qilganman. Alvera. Так, do'stlar, hozir bizlar yana bittadan ochamiz. Keyin bittadan ochamiz. Voy, to'xtab turinglar. Bittadan ochamizda, keyin состав ni har doimgidek kuchaytirib ko'rsatamiz. Hozir yana ochamiz buni ham. Kam gapiryapman bugun, chunki oldimda yana odam bor. Qani, ketdik. Suzuki yaponiyalik ekan. Mana shu qora bola Yaponiyada tug'ilganiga ishonasizlarmi? Darvozabon ekan. Hayron qolasan, billah. Korrupsiya, korrupsiya. Marcelo, давай. Kela qol endi, Marcelo. Так. Давай, давай, bolalar. Поддержка damiz. Mana yetim ham ikki marta tushdida. 105 o'yinchi tushyapti-da. Так, bizda endi bittani ochishga anomiz qoldi. Oxirgi FC point open packimiz, adashib ketyapman dahshatli darajada. Oxirgi open packimiz, так, ochamiz va open packda agar shunday ham hech tushmasa, порожняк bo'lib 50 ming goldga uxlaymiz hozir. 50 ming degan sababim, chunki hozir boshqa akkauntdan ham 20 mingda ochib ko'rsataman sizlarga. Sizniki darvozabon Yaponiya, neger. Men negerman, qora tegaman. Tak, kiramiz. Voy do'stlar, mana yerda narsalar bor ekan, hali olmagan ekan-ku. Продолжать. Bu obunachimiz hali podarkalar olmagan ekan-ku. Продолжать bosamiz. Kiramiz. Olganmi buni? Olmagan turibdi. Oho. Keyingisi. Bu qanday qilib buncha olmos yig'gan? Bitta ham o'ynamagan. Davay tezroq bo'l, qotib qolyapti-da. O'zingiz ham qotib qolmayapsiz, yaxshi. Zaybal mana bu yaponiyalik qoravoy. Aha, o mana endi YouTube'da video qiziq bo'ladi, mana Open Pack sizlarga kerak bo'lsa. Mana 106 o'yinchi kerak bo'lsa. Mana kerak bo'lsa sizlarga. Bo'ldi, qarashsa. Yana bitta ko'raylik, nima turib turgini. Novichok, Profi 4, Novichok 3. Yaxshi. Tak. Shu endi keyingi akkauntdan yana 20 ming gold ochamiz. Bo'ldi, shu. Пока shu. Короче, videoni shu yerda orqamda ma'lumotlarga ko'ra, işte videoni kamerani o'chirdim. Hozir Open Pack qilganimiz uchun tak planni o'zgartirib, kuchaytirib 110 dan yuqori qilamiz hozir общий overda. Kiramiz bu yerga avvalambor. 109 ga tushadi-yu. Kirasiz, mana Yaponiyada siznikidan 3 ta tushdi, yo'qotish kerak. Buni ham yo'qotamiz. Islarni ham yo'qotamiz. Oshmayapti. Oshmayapti. 110. Yo'q, 110likcha qoldi. Prosta mana o'yinchilar salgina chiroyli bo'ldi. Qolgan o'yinchilarni kuchaytiramiz. Hop, mana buni avvalambor kuchaytiramiz. Qarang do'stlar. Ajoyib. Dash davom etamiz. Ha, shu yerda bitta pauza qilamiz. Yana konkursimizni aytib o'tib ketamiz. Aziz do'stlar, Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizda S Pointsga konkurs ketyapti. Konkurs juda ajoyib. Kirib S Points yutib olishingiz mumkin. Bemalol 3 ta shartini bajarib yutib olavering. Hozir buni 112 qilamiz endi. Bu max bo'ldi. Chiqamiz. Buni 113 qo'yamiz endi. Ketdik. Bo'ldi, ajoyib. Подтвердить bosib qo'yamiz. Videoda yo'q qo'yganimga ana qo'yinglar. 114 qilamiz, davay buni 114 qilamiz. Videoda yo'q bo'lganimga xijol bo'lib qolmanglar, chunki aytdim, orqamda odamlar bor, shuning uchun kamerani o'chirib qo'ydim. Bu ham normalni. Tak. Bo'ldi, 114 bo'ldi. Endi kiramizda, turnovkaga kirib, bolakayni kuchaytiramiz. Avtoweber ketdi. Avtoweber. Avtoweber, Avtoweber. Avtoweber. Ketdik, ketdik, Avtoweber ketaveramiz. Maksimal kuchga chiqarishimiz kerak buni. 14, 15, 16, 17. Davay, davay, davay. Obunachimizga ajoyib anaqa qilib berishimiz kerak. Kuchaytirib berishimiz kerak. Hech bo'lmasa overini bir zumdan bir zumga ko'tarib berishimiz kerak. Так, давай, давай. Давай, давай, давай. Aha, aha, давай, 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 давай. 24 bo'ldi. Bu shekilli 25. Давай, давай. 26. 27 manimcha. Manimcha 30 bo'ladi. 28. Oho, qaranglar qancha o'ynalgan bu. Eski profil ekan bu. 30 bo'ldi do'stlar. Oppa. Ajoyib. Maksimal kuchga chiqardik o'yinchini. Mana endi kiramiz bu yerga. Vinicius ham bor ekan, u bir ham bor. Viniciusni kuchaytirsak bo'lmas, buni Vini tushgan ekan. Voy billa. Ko'rmanda ko'rman. Plan qilamizmi? 110 deb. Yaxshilab qarash kerak ekan, mana yerda ham Lam 111 ekan, mana Walker 111 ekan. 110 kuchaytirib yotibman. Billat. Davay qayta tiklaymiz. O'yinchilar olamiz. Aha. O'zgar. O'zgarmadi. Mana tentakni o'zgartiramiz, o'zgarar naborat. Bo'ldi, karasda ajoyib bo'ldi. Так что yana aytib o'tamiz, Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizda konkurs bo'lyapti. O'sha konkursga qatnashib bemalol FC pointslar yutsalaringiz bo'ladi. YouTube kanalimizga ham obuna bo'linglar. 3 ta sharti bor o'zi. Kirsalaringiz ko'rasizlar. Tak, bu profilni ochib olamiz. Birinchi hamma narsani terib olamiz. Bu yerda hech nima yo'q, ola olmaymiz. Bu yerda nima bor? Internet juda sekin. Yo, bular olib chiqdik, bular olib chiqamiz. Bular olib chiqamiz. Mana bu yerdan, buni ham oldik. Bular bitta joyga kirib chiqib yotibman. Bu yerda tugatgan anoni olamiz, open packlarni olamiz, hammasini tugatganlarini. Tak, bu yerda, yo, bu yerdagini. Mana bu yerda yangilari bor, lekin bizlar olmaymiz buni. Hozir birinchi mana uni olib olamiz, tekin tomoqlarni. Bular taqdiri aniq, bular taqdiri nima edi? Kimdir kuchaytirgan paytimiz ketib qoladi mana James. Mana bunga o'xshar ekan. Oktagon ligada ana bor-u. Saturnning akasi Amirxonmi? Shunga o'xshar ekan. Tak. Yo'q, bu yer 3000lik yo'q ekan, 2,5 minglik bor ekan. Bizga 3000lik kerak. 3000likdan ochamiz, 3000likdan. Mana bundan 108 dan 105 gacha. Tak, qo'llab-quvvatlaymiz degan umiddaman. Padeshkani bosa bos qilamiz. Tak, boshladik. Ha, videomizda xuddi mana shu joyda birinchi open packni ochayotganimizda yana bitta narsani eslatib o'taman. Doimgidek, bizda Telegram kanalimizga obuna bo'linglar. Ya'ni konkurensiya bo'lyapti. Konkurs bo'lyapti. Birinchi o'ringa 280 FC points, ikkinchi o'rindan to 10-o'ringacha 200 FC pointslar berilyapti. Hozir shoshilyapman, nimagadir hayajonlanib ketyapman. Chunki bugun birinchi konkursim. Uchtagina shart bor, lekin g'oliblar soni 10 kishi bo'ladi. Shuning uchun kirib o'tib obuna bo'lib olinglar. Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga obuna bo'lib olinglar. Yaxshi, mana endi assalni o'yin ochamiz. Tak. Podeshkada bo'lamiz. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib, Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'linglar va FC pointslarni yutib olinglar. Ketdi bolalar. Van Italia, Prapozasnik, Bologna. Serbiyadan, короче, 103. 109 ekan. Bernard. E, joningdan bir kunga o'tdi ekan goli. Bir kunga bitta ekan u. Mana buni ochamiz. Marceloni tushirishga harakat qilamiz, do'stlar. Marceloni tushirishga harakat qilamiz, do'stlar. Videoga yana bir e'tibor qilib qo'yamiz. Har doimgidek video tugagandan keyin ibi deb o'tirmaylik. Video yaxshi ketyapti, ajoyib ketyapti. Так, ketdik. Davom etamiz. Bosing. Qani? Hop. Keyingisi kim? Keyingisi Mal Karejo 107. Ya bunda ham bitta ekan. Так, bunda ham bitta ekan. 2,5 ming xohlagansiz ochar ekansiz. Bizlar hozir bitta narsa esimga tushib qoldi. Aha. Mana yerda 2,5 ming anomimiz bo'lardi agar yetsa. A, yetmadi ekanda. Agar shuni olganimizda 7,5 ming bo'lardi. Keyin ana 7,5 mingta bitta ochmoqchi edim. Bu shustirligingizni borib Chingiz akangizni qilasiz. Так, yana o'tamiz magazinga. Bu ketdi, bu ketdi. Bu ketdi. Ha, o'zi pulimiz 2,5 mingdan olishga yetar ekan, 2,5 minglikdan olishga ikkitaginaga yetar ekan. Shunda ham 65 ana olmish qolar ekan. Do'stlar, shuni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Так что balkim mana shundan ham 105 emas, 113ligini tushira olamiz. Ketdi. Ketdi. Keyingisi mana endi qo'llab-quvvatlash kerak. Bosinglar gazni. Bosamiz, bosamiz, bosamiz. 105 Alvera. Bu hayotida 105 va'da berdim, 105 dan yuqori bermaydi. Так, boringki borsa 108 9 gacha ko'taradi, lekin 110, 111, 112, 113 bermaydi bular. Keyingisi 105 Alvardo. Boyagi bolaning ismi Alvardo edi. Так. Pashto Open Pack'imiz tugab qoldi do'stlar.